Assalomu alaykum kurs qatnashchilari. Mana bugun biz chiziqli algebra fanining davomi bo'lgan algebra fanidan birinchi bob hisoblangan gruppalar nazariyasiga kirish qismini mavzusi haqida qisqacha tushuncha beramiz. Buni birinchi mavzulardan hisoblangan binar amal, yarim gruppa, monoid va gruppalar mavzusi haqida birinchi bobning birinchi paragrafi hisoblanadi. Bizga birinchi tushunchalardan hisoblangan binar amal nima degan savol qo'yib olamiz. Binar amal nima? Binar amal bizga berilgan A to'plamda A dekart ko'paytmani yulduzcha aksantirish yordamida yana shu A to'plam aksantirish binar amal. A yulduzcha juftlikka binar amal aniqlangan deyiladi va juftlik algebraik sistema yoki gruppoid deb ataladi. Misol uchun bizga binar amal deganda, masalan, buni qisqacha tushuntirsak, bizga masalan natural sonlar berilgan bo'lsin. Natural sonlarda shunday amal, masalan qo'shish amali. Natural sonlarda qo'shish amali binar bo'ladimi yo'qmi? Binar deganimizda mana bu ikkita bo'sh bo'l dekart ko'paytma deganimiz bu bo'sh bundan ikkita element olishimiz kerak degan tushunchani beradi. Bu yerda dekart ikkita element, masalan 4 qo'shilgan 5 teng 9. Bu yana natural sonlarga tegishli bo'lyapti. Natural sonlarga tegishli bo'lyapti. Demak, bu yerda binarlik sharti, demak, natural sonlar to'plamida qo'shish amali binarlik shartini bajaradi va bu butun sonlarda ham qo'shish amali binarlik shartini bajaradi va hokazo. Bundan yarim gruppaga ta'rif beradigan bo'lsak, mana bizni ko'rinib turibdiki, yana bir nechta misollar bor. Binar amalni kiritib olganimizdan keyin, agar S yulduzcha algebraik sistemada ixtiyoriy A, B, C elementlar uchun assotsiativlik xossasi, ya'ni A yulduzcha B yulduzcha C teng A yulduzcha B yulduzcha C sharti tenglik o'rinli bo'lsa, S yulduzcha algebraik sistemani bizda yarim gruppa deyiladi. Ya'ni yarim gruppa degani nima? Misol uchun biz bu olingan binar amal aniqlangan natural sonlar to'plamini oladigan bo'lsak, natural sonlar to'plamida qo'shish amali uchun assotsiativlik sharti o'rinliligini ko'ramiz. Ixtiyoriy 3 ta natural son olamiz. Masalan, 1 qo'shilgan 2 qo'shilgan 5. Buni assotsiativlik sharti, ya'ni guruhlash degani, masalan, birinchi men 1 ni 2 ga qo'shib, keyin 5 ga qo'shsam yoki 2 ni 5 ga qo'shib birini qo'shsam ham tenglik bajariladi. Demak, bizda natural sonlar to'plamini qo'shish amali uchun yarim gruppa bo'lar ekan. Undan tashqari bizda amallar turli xil bo'lishi mumkin. Masalan, natural sonlar to'plamida e kub natural sonlar to'plamida e kub amali eng katta umumiy karrali, natural sonlar to'plamida maksimum, natural sonlar to'plamida minimum qo'shish amali va ko'paytirish, natural sonlar to'plamida ko'paytirish amali ham bizda yarim gruppa shartini bajaradi, yarim gruppa hisoblanadi. Bizda keyingi ta'rifimiz, yarim gruppadan keyingi ta'rifimiz monoid. Monoid bo'lish uchun agar M yulduzcha yarim gruppa, bizda yarim gruppani yasab bo'lganimiz uchun M yulduzcha yarim gruppa shunday E tegishli M element topilib, ixtiyoriy A tegishli M element uchun quyidagi E ko'payt E yulduzcha A yulduzcha E teng A element tenglik o'rinli bo'lsa, bajarilsa tenglik, u holda M yulduzcha yarim gruppaga monoid deb ataladi va bu yerdagi E elementni birlik element sifatida qaraladi. Nima bizlar nima deganimiz? Misol uchun natural sonlar to'plamida qo'shish birlik elementi bormi yo'qmi sinab ko'ramiz. Shunda E element topishimiz kerakki, shunda E element natural songa tegishli. Natural sonlarning ixtiyoriy bitta natural sonni olib, shunga E ni qo'shganimda yana 1 chiqish kerak. Bizda demak bunday shunday E element mavjud bo'lmaydi. Chunki bizda 0 bo'lishi mumkin E. Lekin 0 natural sonlar to'plamiga tegishli emas. Shuning uchun butun sonlar to'plamida qo'shishni sinab ko'ramiz. Masalan, butun sonlar to'plamida qo'shish amali. Shunda E element topishimiz kerak ta'rif bo'yicha.
bu bütün sanlar toplamiga tegishli bo'lishi kerak. Masalan, ixtiyoriy 5 qo'shilgan y teng y qo'shilgan 5 teng 5 bo'ladigan y ni topishimiz kerak. Bizda bu yerda y 0 element hisoblanadi. Demak, y'miz 0 ga teng bo'lganda y birlik element vazifasini bajarar ekan. Demak, bütün sanlar toplamini qo'shish amalga nisbatan monoid shartini bajariladi. Va hokazo bu yerda ratsional sonlar to'plami qo'shish amaliga nisbatan, haqqiy sonlar to'plami qo'shish amaliga nisbatan va kompleks sonlar to'plami qo'shish amaliga nisbatan monoid bo'lar ekan. Bunday misollarda yana faqat sonli to'plamlar emas, boshqa misollar ham ko'rsak bo'ladi. Masalan, birinchi kursda o'qib o'rganilgan matritsalar to'plami n-chi tartibli kvadrat matritsalar to'plami elementlar haqqiy sonlardan tashkil topgan amal qo'shish bo'lganda monoid bo'ladimi yo'qmi degan shart qo'ysak, matritsalarning ixtiyoriy matritsani biz qandaydir y matritsaga qo'shsak, yana shu a matritsani o'zi chiqishi kerak. Demak, bu yerda biz y matritsani 0 matritsa deb olsak bo'lar ekan. Demak, qo'shish amali uchun birlik element hamisha 0 hisoblanar ekan. Agar endi bizda natural sonlar to'plamida ko'paytirish amali. Natural sonlar to'plamida ko'paytirish amali. Masalan, bizda shunday y topishimiz kerakki, u y natural sonlarga tegishli bo'lishi kerak va ixtiyoriy natural son, masalan, a desam, a ni y ga ko'paytirganda y ni a ga ko'paytirganda yana a elementni o'zi chiqishi kerak. Bunda y element bu yerda 1 hisoblanadi. Ko'paytirish amali uchun birlik element, demak 1 hisoblanar ekan. Rahmat. Yana mana biz keyingi darslarimizda sizlarni yana kuzatib qolishingizni so'raymiz. Yanada kengroq qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Biz boshlanishi bu fanning eng birinchi mavzulardan hisoblangan algebraning gruppa nazariyasi haqida boshladik. Eng oxirida halqalarning gomomorfizm, izomorfizm bilan nasx xudo xolosa tugatib sizlarga yoritib berish niyatimiz bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat.